Ey oğlum, bu pul bo'ladi. Hamma balo mana shunda. Olti bolam tarbiyalashi o'zi bo'ladimi? Ey oğlum, katta opam beshi to'y qilib bering deyapti. Unga pul kerakmi? Pul kerak. Boltavoyni uylantirib qo'yish kerak. Unga pul kerak. Uyni chalasini bitirish kerakmi? Bitirish kerak. Narx navo osmonda. Ey, katta pul kerak oğlum. Qo'y, boshqa gaplar gaplashaylik.